Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Muhterem dindoşlar, bugün biz halallik ziyneti layihasında durumuz. İnşallah bugün ham oldingi mavzuyumuzu yana devam ettiremiz. Biz oldingi mavzuyumuzda yolg'onchilik haqida gapirib turgandik. Yolg'onchilik onun cemiyetteki zararı, oqibati doğrusu da söz yürütüyken edik. Yolg'onchilik Kur'an-ı Kerim'de bir neçe ürünlerde uning yomon ekanligi, noto'g'ri ekanligi, uning oxir-oqibati do'zax ekanligi to'g'risida ko'p bayonotlar kelgan. Yolg'onchilik kufri yolg'onchilik ham bo'lishligi mumkin. Jamiyatga zarar beradigan yolg'onchilik bo'lishligi mumkin. Amaliy yoki qavli, ya'ni so'z bilan ifoda etiladigan turli yolg'onchiliklar bo'lishligi mumkin. Qur'onda umumiy qilib yolg'onning yomon ekanligi, umuman yolg'on haqida 167 o'rinda nomi zikr qilingan, bayon etilgan. Yolg'onchilik ko'rinishi, umuman yolg'onchilik turi qanday bo'ladi desa, olimlarimiz yolg'onchilikni yoqdan, buyoqdan, har tomondan o'rganib aytadilarki, yolg'onchilik 4 ta holatda bo'ladi dedilar. Ya'ni 4 qismga, turga bo'linadi dedilar. Bu qanday bo'ladi? Birinchisi, umuman yo'q narsani aytishlik ham yolg'onchilik bo'ladi. Umuman yo'q, lekin uni bor deb aytibdi. Ikkinchisi, bu bir voqelik bor, bu voqelik to'g'risida so'zlanyapti. O'sha so'zlanayotgan paytda voqelikka tegishli bo'lgan so'zlardan ba'zi birlarini olib tashlaydi. Bu ikkinchi holati. Uchinchi holati, ba'zi bir so'zlarni qo'shadi-yu ma'noni buzib qo'yadi. Bu ham yolg'onchilikka kiradi dedilar. To'rtinchisi esa iboralarning o'rnini almashtirishlik bilan yolg'on gapiradi dedilar. Ya'ni voqelikdagi holatni ifoda etayotganda o'sha so'zlarni ma'noni o'zgartirib yuboradigan darajada gapirishlik yolg'onchilik dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam barcha yolg'onning ko'rinishlaridan hazar qilganlar. Barcha ko'rinishlariga yo'q deganlar, birontasi to'g'ri bo'lmaydi dedilar. U kufri yolg'onchilik u aniq, hammamiz bilamiz, odamni to'g'ri do'zaxga olib boradi. Undan tashqari xalq bilan xalqning orasida bo'ladigan yolg'onchilik, yoki ishxonada bo'ladigan yolg'onchilik, yoki oilada bo'ladigan yolg'onchilik, hattoki farzand tarbiyasida ham hattoki yolg'onchilik aralashligi mumkin emas deb qaraganlar. Oddiy bir misol, payg'ambar alayhisolatu vasallam sahobai ikromlarning uyida mehmon bo'lib keldilar. Sahobiya ayol farzandini chaqirdi. "Ey bola, kel bu yoqqa" dedi. "Men senga bir narsa beraman" dedi. Shunda bolasi kelishlikni boshladi. Rasulullah haliga ayolga qarab, "Sen bironimni bermoqchi edingmi?" dedilar. "Ha, qo'limda xurmoyim bor, o'sha xurmoyimni bermoqchi edim" dedilar. Shunda Rasulullah haliga sahobiya ayolga qarab, "Agar kel bu yoqqa beraman deganingdan keyin bermasang edi, sen yolg'onchi bo'larding" dedilar. Va bu narsaga urg'u berdilar. Yolg'onchilik mumkin emas, bu noto'g'ri ish degan ma'noda urg'u berib qo'ydilar. Hattoki bolani tarbiyasida yolg'onchilik ishlatishlik mumkin emas ekan, biz qanday qilib jamiyat, ishxona yoki umuman hayotda yolg'onchilikni ishlatishlikni o'zimizga odat qilishligimiz mumkin? Qanday qilib? Oddiy misol, ko'chalarda yuramiz. Yo'llar tuzatilgan, mahallalarimiz obod bo'lyapti. Lekin ba'zi bir ishlarga qaraysak, ularning orasida ham juda ko'p yolg'onlar aralashgan bo'ladi. U kuni o'zim ustidan chiqib qolgan narsam, bir xalq o'sha yerda, menimcha, yo biron bir tashkilot bo'lsa kerak yoki xalqni o'zi pul tashlab bir joyni yo'lini obod qilishyapti, haligi asfalt to'kib tekislashyapti-da. Boshqa tashkilotning odamlari, boshqa mahallani xodimlari kelib, "Bu yerni biz qildik" deb ommaviy axborot vositalariga haligi chiqib aytyapti. Bu o'ta ketgan yolg'onchilik. Qilmagan ishini qildim deb aytyapti. Yukundan tashqari bozorga chiqamiz, kiyim kechak sotib olamiz. Sotayotgan mahal bizga Turkiyaning moli, Yevropaning moli yo Xitoyning manaman degan asl mollardan deb sotishadi, lekin bu o'zimizdan chiqayotgan Namanganni yoki Farg'ona yoki Samarqandning moli bo'lib chiqadi. Undagi haligi qog'ozlarni o'zgartirishadi va bu narsani sotishyapti.
Yoki oilaga kelamiz, er xotinlarning o'zaro bir-biriga yolg'onni ko'ramiz. Farzandni ota-onasiga o'zini oqlashlik uchun aytayotgan yolg'onlarga e'tibor bersak, har bir qadamimizda yolg'on aralashyapti. Nima uchun? Chunki bizning tilimiz o'rgangan. Chunki bizning aqlimiz shunday shu narsani to'g'ri deb qabul qilmoqchi bo'ladi. Yo'q azizlar, o'zimizga to'xtang deyishimiz kerak. Avvalo har bir kishi o'ziga to'xtagin deyish kerak. O'zimiz agar to'xtasak, bizni atrofimiz ham to'xtashni boshlaydi. Biz to'g'ri so'zni aytishni boshlasak, bizni o'rab turgan jamiyat ham atrofimizda to'g'ri gapirishlikni boshlaydi. Har bir to'g'rilik avvalo o'zidan boshlanishli kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga bir kishi keldi va aytdiki, "Yo Rasululloh, jannatning amali nima?" dedi. Shunda Rasululloh nima dedilar? "Rostgo'ylik" dedilar. Rostgo'y bir kishi rost gapirsa, yaxshilik qilgan bo'ladi. Yaxshilik qilgan inson mu'min inson bo'ladi dedilar. Mu'min banda esa jannatga kiradi dedilar. Shunda haligi odam jannatni so'radi, endi do'zaxiylik amali nima deb so'radi. Do'zaxiylik amalini ham ehtiyot bo'lishlik kerak, undan qochish kerak degan ma'noda so'rasa, shuni Rasululloh yolg'onchilik dedilar. Kishi yolg'on gapirsa, fojirlik qiladi. Fojirlik qilgan inson kofir bo'ladi dedilar. Va kofir inson esa do'zaxga kiradi dedilar. Bu sahih hadis bu. Ushu uchun birodarlar, qiladigan ishlarimizda, gapiradigan so'zlarimizda, ish kasbi korimizni ko'rsatishlikda yolg'on aralashtirmaylik. Bir bino quramiz, bino qurganda qog'ozlarni to'ldirib, shunaqangi bir qog'oz to'ldiramizki, qog'ozga qarasak bu 21. asrning eng oxirgi binosi hisoblanadi. Lekin kelib binoga nazar tashlasak, u 19. asrniki ham mas'ul bino. Ya'ni joy-joyda emas, yolg'on ko'p aralashyapti. Allohni o'zi saqlasin. Amaliyotda, hayotda real voqelik bilan bizning so'zimiz doimo bir xil bo'lishligini nasib etsin. Salomat bo'ling. Sof ilm o'z foydali ilm jannatga yo'l.